Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli aka ukalar, sog' salomat yuribsizlarmi? Sizlarga hozir 2013 Damas'ni dahshatdan ko'rsataman. Hurmatli obunachilar, mana shu mashinani 2000 dollar bosh to'lov qilib turib, yangi yilgacha mana shuni bo'lib-bo'lib berish imkoniyati ham bor mana shu mashinaga. 2013 Damas sherigimiz Ismat aka olib kelganlar shu mashinani. 2013 Damas. Propan gazchalarda, hurmatli obunachilar. Kraskasi родной deyaptilar. Задний мост, korobka, motorlari zo'r. Narxini 4300 dollardan xayriga o'tib beraman deyaptilar. Yana bo'lib-bo'lib berishga taxminan shu yangi yil oyigacha bo'lsa bo'ladi. Dekabrning oxirigacha bo'lib to'lasanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Xullas, shoshilasizlar, mana egasini o'zini o'zi nomerini qo'yib beraman, egasi bilan savdolashib olaverasizlar. Mashina идеальный turibdi. Чёткий.